Hayotki savollar bilan kelamiz. Hayot esa bizni javoblari bilan yashashga undaydi. Assalomu alaykum azizlar. Hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi, mo'tabar ona ko'krak nishoni sohibasi professor Munavvara Abdullayeva. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Hayot yo'llaridan hayot va xayol yo'llari ko'rsatuviga keldingiz. Xayollaringiz hayotning ovozini eshitishga fursat berdimi? Beradi. Beradimi? Beradi. U nima deyapti bugun? Bugun Xudo xolasa juda yaxshi uchrashuvlar bo'ladi deyapti. Inson baribir har kunni yangi umid bilan kutadi. Kun oxirida o'sha umidga yetdimi umidiga, umidi nima deydi haliga? Ro'yobga chiqdimi chiqmadimi o'shani kuzatadi, ba'zida chiqadi ba'zida chiqmaydi, lekin ko'p mahal chiqishiga inson o'zi sababchi bo'ladi. Shunga men ham harakat qilaman, umidim ro'yobga chiqsin. Bugungi qo'ygan butun umid rejalarim hammasi ro'yobga chiqsin deb orzu qilaman. Demak, bugungi hayotingizdagi haqiqatlar bir paytlari xayolingiz bo'lgan. Bo'lgan. Ko'p xayol surganmisiz? Bilasizmi, ba'zida xayol surishga vaqt bo'ladi. Chunki mana men ko'pincha kechqurun o'zimga hisobot beraman. Bugun nimani reja qiluvdim, nimani o'ylagan edim, nimani xayol qilgandim, nima bo'ldi-yu, nima bo'lmadi. Agar bo'lgan bo'lsa nima sabab bo'ldi-yu, bo'lmagan bo'lsa nima sabab bo'ldi. Shularni tahlil qilaman. Agar o'shani ichida xatoim topsa, demak buni qaytarmaslikka harakat qilaman. Chunki men o'ylaymanki, men xato qilishim o'zi asli mumkin emas. Nega? Nega unday? Biz insonmiz-ku, xatokor insonmiz. Chunki men xato qiladigan bo'lsam, meni yana 20 ta talabam xato qilishi mumkin. Bunga haqqim yo'q deb o'ylayman. Ustoz sifatida haqqim yo'q. Oddiy ayol sifatida-chi, xato qilishga haqqingiz bormi? Oddiy ayol sifatida ham xato qilishga haqqim yo'q, chunki bolalarim mendan o'rnak oladi. Bolalarimga men tarbiya berishim kerak. O'zi asli tarbiyani ayol kishi beradi bolalarga. O'sha tarbiyani men berishim kerak. Ular mendan o'rganishi kerak. Ada kunduz ishda, kechqurun charchab keladi. Kamdan-kam muloqot qilish mumkin. Ba'zida muloqot qiladi, lekin ular asosan men bilan sirlashadi. Butun kuni o'tgan hayotini, ishini menga gapirib berishadi. Qayerda to'g'ri qilgan, qayerda to'g'ri qilmagan. Demoqchimanki, o'sha bolalarning tarbiyasiga men mas'ulman. Shunchalik xato qilishim kerak emas deb o'ylayman. O'zi Munavvar opa, xatolar nima uchun kerak inson hayotida? Xato qilmaslik uchun. Aa. Xato qilmaslik uchun. Haligi o'zimizni bir chiroyli maqolamiz bor. Odobni kimdan o'rganding? Desa, beodobdan o'rgandim deydi. O'shani singari xato qil, xatolar ikkinchi yana shu xatoni qaytarmasligi uchun kerak bo'ladi. Bo'lmasa u xato nimaligini bilmay o'tishi ham mumkin. Qanday xatoni kechirib bo'lmaydi, Munavvar opa? Men o'ylaymanki, xatoni shunaqangi bir xiyonatkoronalari borki, ana uni kechirib bo'lmaydi. Boshqa mayda-chuyda xatolarni hayotda kechirsa bo'ladi. Lekin bu xiyonatni birovga bo'lgan munosabatdagi o'zgarishda o'sha birovni izzat nafsini ustidan bulbul narsa qilsa, o'sha odamni xafa qilib qo'ysa, ana o'ylaymanki, o'shani kechirish juda qiyin bo'lsa kerak deb o'ylayman. Tushundim. Munavvar opa, rejissyorsiz, aktrisasiz. Aktyor o'ziga qachon xiyonat qilishi mumkin? Men o'ylaymanki, agar kasbiga xiyonat qilsa, u o'ziga xiyonat qilgan bo'ladi, xafa bo'ladi. U butun umr o'ylanib, armonda yuradi, shu kasbda ishlamaganiga, lekin shu kasb yuragini tub-tubida yaxshi ko'radi. Ana o'shanda xiyonat qilganiga afsonadi, lekin endi iloji yo'q. Shunaqa bir misol aytaman, bir shogirdim bitirib ketdi shu Toshkent teatrlarida, otini aytmayman, ishlardi. Birdan ketib qoldi deb eshitdim. Uzoq boshqa viloyatga ketgan, olib ketishgan uydagilari bo'ldi endi. O'g'il bola edi, uylashmoqchi bo'lgan, bu ish senga to'g'ri kelmaydi deb rosa uqtirib olib ketishdi. Juda achindim, rosa iqtidorli bola edi. Rosa achindim, voy voy, shuncha yil mehnat, endi uni Xudo bergan
tomondan iqtidori bor edi, talanti bor edi shu bolani. Juda achindim. O'rtada ancha yillar o'tdi. Bir kun qarasam, telefon jiringladi, olsam shu yigit salom berdi. Voy, va alaykum assalom, palonchi, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Uchta bolali bo'ldim ustoz. Voy, juda yaxshi, tabriklayman. Men teatrga qaytdim dedi. Go'zal. Rosa xursand bo'ldingizmi? Voy, shunaqa xursand bo'ldimki, teatrga qaytdim, menda so'yinchi olganda gapiryapti-da. Baribir boshqa ishlarni qildi. Endi so'radim, o'rtada nima ishlar qildi shu. Hamma ishni qilib ko'rdim deydi, menga bo'lmasa ekan deydi. Men baribir sahnaga meni tortdi deydi. Demak, aktyorlik uning taqdiri ekan-da. Shunaqa. Chunki mana shu san'atdan men talabalarga ham aytaman, agar san kasbingga xiyonat qilmasang, sani kasbing ulug'laydi. Shu o'rinda bir narsani eslatib o'taman, Munavvar opa. Marg'ilondan Toshkentga o'qiyman deb uydan chiqib kelgansiz-da. Shunaqa. Shunday vaziyatlar bo'lganmi? Balki avval bo'lgandir. Afsuslangan paytlaringiz bo'lganmi? Yo'q. Yo'q-a? Yo'q. Umuman bo'lmagan. Men o'zichi bilasizmi, bir ish qilsam o'ylanib, uzoq puxta ish qilaman. Lekin keyin shu ish masalan bo'ladi, noto'g'ri qilgan bo'lishi mumkin bo'ladi, lekin o'shanda ham o'shani to'g'rilashga harakat qilaman, lekin afsuslanmayman. Afsuslanmayman, chunki qildimmi shu ishni, ish bo'ldi, bu tamom. Men shuni qildim. Noto'g'rilikni keyin bilib qoldim. Endi buni to'g'rilashga harakat qilaman. Uni afsuslanib, siqilib, shunaqa mana xarakterimda yo'q. Yo'q, azaldan yo'q-a? Yo'q. Nima sabab o'zingizni asraysizmi? Yo foydasi yo'qligini tushunasizmi? Yo foydasi yo'qligi, birinchidan foydasi yo'q. Siqilganingiz bilan foydasi yo'q. Ikkinchidan o'shani tushun, o'sha sharoitdan chiqib ketish yo'llarini topish qanaqa, topish jarayoni, o'ylanish jarayoni ko'p narsa beradi-da. O'ylanib jarayonni top, o'sha jarayon kerakda, o'shani topasiz oxirida. Keyin odam taskin topadi. Mana bugun sizga, bizga, umuman bu hayotning hamma insonlariga fursat berilgan. Nima uchun berilgan mana shu fursat aslida? Nima deb o'ylaysiz? Aslida men o'ylaymanki, shu mana qancha odam yashaydi, lekin mana shu Xudoim kimga qancha fursat bergan bo'lsa, o'sha fursatni ichida o'sha inson aqlligi ham bor, mundaroq har xil bo'l. Mani nazarimda menga berilgan fursatdan men o'zim o'ylagan fikrni mana shu endi qizil gap bo'lishi ham mumkin, jamiyatga bitta foydam tegib, orqamdan bitta iz qoldirsam, ana o'shandagini men o'ylaymanki, bekorga yashamadim. Bekor o'tmadi hayotim. Munavvar opa, shu o'rinda bir savol beraman-da, o'zi ayol kishi uchun eng yuqori, eng yuksak mansab qanday mansab? Onalik. Onalik. Unga kerakmi rejissyor bo'lish? Endi bilasizmi? Bilmayman, boshqalarda bu yo'qdir, lekin menda shu kasbimni yaxshi ko'rishim. Men shu oila qatorida-da. Fidokorlik. Shu yaxshi ko'raman kasbimniki, shu kasbimdan ajralib tashlab keta olmayman-da. Keyin harakat qilaman, ikkalasini tengma-teng olib borishga. Daje oilani ham oldinga yuqori qo'yib, mana bunday bo'lgan biz endi institutda dars beraman. Oldin o'sha sovet paytida malaka oshirish kurslariga borishimiz shart edi o'qituvchilar. 2 oy, 3 oy kimdir Moskvaga, kimdir u paytda Leningrad yillari Sankt-Peterburgga borardik. O'qib kelardik. O'sha yerga yuboradigan men har 5 yilda o'qituvchi o'tish kerak edi malaka oshirish. Bo'lmasa dars berishga haqqi yo'q edi. Men ketadigan bo'lib qoldim, 5 yil bo'ldi. 4 ta bola, 2 qiz, 2 o'g'il. Eng kichkinasi 1.5 yoshdan sal 2 yoshga yaqinlashib qolgan. Undan kattasi 6 yashar. U ko'p kasal bo'lardi. Ketayotguncha o'sha 6 yashar o'g'limni oldimda 3 kishini qayta tashab ketdim, 3 ta bolani tashadim. Ketdim Leningradga malaka oshirishga. Bittasini o'zim bilan olib ketdim. U yoqda borib bog'chaga joyladim u yoqda. Ertalab bog'chaga tashayman, o'zim o'qishga ketaman, kechqurun kelib olaman uni. Keyin abiyodan opa, bolalarim opa deyishadi. Opa, kichkinamiz, bemazasi yo'q, istama chiqyapti. Adang qar adam ishdalar.
telefon qilib so'ra, qanaqa dori bor, qanaqa dori bo'lmasa doktor chaqir deyman. Telefonda o'kazangni beraman. Shuna qilib o'sha 2 oyni o'tkazib kelganman. Kichkinani o'zim bilan oldim, u yaxshi, u yerda ham kasal bo'lmadi. O'rtanchasini oldim, 3-sini oldim. O'zim bilan. Bunaqa ayolning yuragi katta bo'ladi-da. Bu katta yurakni sizga kim berdi? Qayerdan oldingiz? Men o'zim shuni o'ylayman-da, nimaga shunaqa ekanman deb o'ylayman, ko'p ba'zi siqilaman. Men 5-sinfdan boshlab badiiy kitob o'qishga tushganman. Juda yaxshi ko'rardim badiiy kitoblarni. Aniga fransuz yozuvchisi Jorj Sandni Консуэла деген романы бар. Маған шынша кетек келеді, кәті кітапты. Ошетті, ұжы Консуэланың хайаты бар. Ошеттен басылайып қызыққанма, шуды бәді кітапларге. Ошет, маң ойлайма ке, хар бітті ошы оқыған кітапындегі образлар, маңге багажым кетті, кетті нәрсе берген деп ойлайманды. Чүнкі көп нәрсеген хайжан орныге, маң ойлы күтшемен. Hayajon hech narsa bermaydi deyman, o'ylov bilan uni yechish mumkin muammo deyman-da, o'ylovga tushaman. Yana bitta odatim borki, fojiaviy voqea bo'lib qolsa, o'sha paytda men yig'lolmayman-da. O'sha fojiadan chiqish yo'llarini o'ylayman-da. Hech narsa bo'lmaganda yurib, ham o'sha masalani muammoni hal qilib, hal bo'lib bo'lgandan keyin nitaqqa tashab o'kirib yig'lashim mumkin. Shunaqa haligi noan'anaviy xarakterimda bordi. O'shaning uchun ham Marg'ilondan hech kimga aytmasdan uydan chiqib ketgan ekansiz-da. Bu bag'ri toshlik emas, a? Yo'q. Bu jasorat. Bu jasorat, chunki hozir ham qizlar ko'p bunaqa jasoratga nima deydi, qadam qo'yolmaydi. Farzandlaringiz sizni kechirdimi shunday qilganingiz uchun? Xafa emasmi ular? Yo'q. Farzandlarim meni yaxshi ko'radi. Bilmasa hamma ona shunaqa deb o'ylaydi-yu. Shunaqa katta yurakni, kichkina jussangizda qanday olib yuribsiz? Qiyin emasmi bunda yashash? Yo'q. O'ylaymanki, ba'zida mana shu xarakterim ham to'g'ri ekan deyman. Chunki o'ylov ko'p narsalarni hal qiladi. O'ylanmagan qo'yilgan qadam ko'p narsada ishkal bo'ladi. Bolalarga ham aytaman, shoshilma, oldin o'yla. O'ylab olinglar, qani nima qilish mumkin? 2-3 ta variant, albatta teskarisini ham o'ylab ko'ringlar, 2-3 ta variant topib, teskarisini ham o'ylab ko'ringlar. Bunday bo'lsa nima bo'ladi? Unday bo'lsa nima bo'ladi? Unday bo'lsa nima bo'ladi? Mana shularni o'rgatishga harakat qilamanki, ular o'shanda hissiyotga berilmaydi-da, qechuv qilmaydi-da, o'zini to'xtatib olib, o'sha sharoitda faqat muammoni yechishga harakat qiladi. Muammo yechiladi, albatta yechiladi, yechilmasdan uni iloji yo'q. Tushunarli. Talaba shogirdlaringizni siz haqingizda aytadigan birinchi gapi juda ham qattiqqo'l ustoz, shu bilan birgalikda juda ham mehribon ona dedilar. Sizni ko'p talaba shogirdlaringiz ona deb atarkanlar-da. Shunaqa. Buncha talabalarga, buncha farzandlarga ona bo'lish bu baxt-da. Har bir ona uchun, har bir ustoz uchun baxt. Lekin bilasiz, Munavvar opa, baxt tekinga berilmaydi. Albatta. Albatta, chunki bu nima uchun berildi sizga bu baxt? Men shunaqa o'ylaymanki, shunday o'ylaymanki, men oldin o'sha yaxshi tomonini bolani muhabbatini qozonishga harakat qilaman talabani. Muhabbatini qozonganimdan keyin ularni men urushsam ham, men qattiqqo'l qilsam, ular baribir muhabbat joylashib qolgandan keyin qaytishmaydi. Men shunisini xursand bo'lamanki, chunki ular talabada, mana ba'zi ota-onalar, ko'pchilik ota-onalar qanchalik bilmaydi qizini yo o'g'lini. Xarakterini bilmaydi. Men ulardan yaxshi bilaman ularni. Ular menga hamma sir asrorlarini, oilasidagi ikir-chikirlarini aytishadi. Keyin men ularga mundoq bo'lib gapiring, mundoq qiling, mundoq qiling deb o'rgatib, o'shani quloq olga oladi o'shani. Men xursand bo'laman. Chunki qulog'iga olmasligi ham mumkin edi, uni ixtiyori. Lekin olishadi, shunga men xursand bo'lamanki, o'sha meni aytganimni qilishadi-da. Keyin men ular kerak bo'lsa, ularga eng nozik paytlari bo'lib qoladi ba'zida. Yordam berish kerak bo'ladi. Ular kutmaydi shu yordam, lekin men shu yordamni beraman.
ana o'shanda ular meni battar yaxshi ko'rib qolishadi. Lekin birinchi kursda ular meni tushunib olguncha ancha muncha siqilishadi, ancha muncha meni yomon ko'rishadi. Voy, anaqa shu xotin yana keldi ya deydi. Shuna gaplarni eshitib, indamayman. Indamayman, so'kmayman, nimaga unaqa deyman, hech narsa demayman. Keyin o'zlari masiz shunaqa deb o'ylagandim, ustoz, meni kechiring, o'zim yo'q, men hech narsa deganim yo'q sizga deyman. Chunki bu pedagogikada yozilmagan qonunlarda bular. Yozilgan qonunlar u bo'ladi, lekin yozilmagan qonunlar bu juda qiyin masala. Unga mana shunaqa mehr bilan, muhabbat bilan yondashmasangiz, u masala hal bo'lmaydi. Yaxshi ustoz yomon shogird tayyorlashi mumkinmi? Mumkin. Mumkin, nimaga? Chunki o'sha men o'ylaymanki, o'sha ustoz o'sha shogirdni ichini tubdan bilmagan, o'rganmagan. Shu qayerdadir xato qilgan. Ana o'sha narsa mumkin emas. Shu mana shogird kafedrada shogird talabalar, talab o'qituvchilarimiz ham 5-6tasi ishlaydi, menda o'qishgan. Ularga men tushuntirib boraman. Hech qachon talabaga o'zingizni dushman sifatida qaramanglar. Ular shunaqa deb qabul qilishsiz qisqa ham, sizlar o'shani yo'qotishga harakat qilinglar. Chunki o'rtada mehr bor, o'rtada muhabbat bor. Mana shunaqa bir voqea sodir bo'ldi. Nukusga bordik. Nima agent brigada bo'lardim, uchrashuvlar bilan. Shundan Toshkent transport instituti rektori, keyin bitta shoir, bitta aktrisa, bitta aktyor, men ham ishlarda bordim. U odam juda katta odam ekan. Bir professorimiz bilan, doktorimiz bilan bordi. Borganimizdan mehmonxonaga tushsak, har kuni kechqurun uchrashuv grayolarga chiqib ketamiz. Kechqurun kelsa 2-ta 3-ta qoraqalpoq shogirdlar o'tirishadi eshik tagida. Ustoz, keldingizmi? Qara o'tiribmiz. Keyin voy qiya so'rashamiz, boshqa qilamiz. Keyin bir kun ular biz mehmonga chaqirishdi. Hammasi yig'ilishib uyga mehmonga chaqirishdi. Bordik. Borib endi qichu isladik o'sha institut paytdagilar hamma narsalar. O'sha domla o'tirdilar. Jim o'tirdilar. Keyin domlaga so'z berildi. So'z berildi, domla aytdilarki bitta savolim bor. Men ham juda ko'p shogirdlar mashhadda bor. Lekin birortasini ko'rmadim. Lekin siz shogirdlaringiz qarang, bir uy bo'ldik-da endi. Siz shogirdlaringiz qarang. Hammasi ular ham qoraqalpoq. Qarang bularni, men shuni sirini bilolmayapman. Nimada siri? Keyin aytdim, siri juda oson dedim. Oson, oddiy. Sizlar institutda o'qitasizlar, sizlar talabani yaxshi bilmaysizlar, o'zingizlar zachyotkasini bilasizlar. Ha, biz zachyotkasini bilamiz, mehr beramiz biz. Ana o'sha mehrda xolos gap. Mana qarang, hammasi qanday yaxshi ko'ryapti. O'sha uchun yuragingiz katta ekan-da. Mana ko'rdingizmi? Gap mehrda-da. Mehrda. Albatta. Mehr qutqaradi dunyoni. Albatta. Aytishadi-ku, qum tuproq qanchalar mayin mayda bo'lmasin, agar uni silab turadigan shamol bo'lmasa, u albatta toshga aylanadi-da. Sizning umr yo'llaringizda, sizning hayot yo'llaringizda sizga shamol bo'lib turgan odamlar ko'p bo'lganmi? Juda ko'p. Bilasizmi, men 4 ta bolani mahallamizdan yangi qadar qaraganlar. Menda qaynonam yo'qdilar, rahmat o'tib ketgandilar. Ota-onalar yaqin hamma qarindosh urug'lar Marg'ilonda, Toshkentda er xotin shu 4 ta bola. Keyin ko'pincha ham ba'zi bir ishlarim chiqib qolsa ham shu kimlardir yordam berib yuboradi, kimlardir qarashadi. Uyga kirib nima desam, mahallada ham iltimos qo'shnilarim yaxshi edi. Aytaman, menga butun hamma meni yordam qiladi. Men hamma qarindoshim deb qo'yardim-da, hasr qildim. Lekin mana shu gapdagida gap bor ediki, meni hech qachon yolg'iz qo'yishmasdi. Demak, bergan mehringiz javobsiz qolmagan ekan-da. Shunaqa deb tushunaylikmi? Nima deb? Bergan mehrlaringiz javobsiz qolmagan. Endi shunisi ham borki, siz mehrni birovga berasiz. Sizga? Faqat men biz birovdan siz olasiz. Munavvar opa, sizga sukunat kerakmi? Ba'zida kerak. Qachon? Qanday vaziyatlarda? Mana qarang, sukunat shunaqa vaqt bo'lib qoladiki,
bir talabalar bilan konflikt bo'lib qoladi. Yoki bo'lmasa birov boshqa kursda bir kafedrada muhokama qiladigan talabalar bilan vaziyatlar bo'lib qoladi. Shu narsalarni o'sha paytda o'ylamayman. Uyga kelib sumkani qo'yib boshqa qilib, keyin ular nimaga bunaqa bo'ldi? Xatosini o'sha muammosini qidira boshlayman. O'zimga dars olishim kerak. Agar o'zimni kursimda nimaga bo'lsa, qanimada xato qildim men. Nimaga bunaqa bo'ldi? Nima uchun sabab bo'ldi? Keyin sababini o'ylab topishga harakat qilamanda, endi uni chunki yana boshqalarga dars bo'lish mumkin. Mana shunaqa narsa paytlarda albatta o'ylanaman kelib. Sukunat kerak. Opa, bugungi kunda sizni qiynaydigan savol bormi? Bor. Ko'pmi ular? Voy, meni qiynaydigan savollar bittasi. Endi bittasini aytaman. Juda meni shu savol qiynaydi-da. Mana dars abituriyent keladi, biz imtihon olamiz. U kitob o'qishmaydi-da. Juda kitob men qiynalaman shu. Kitob o'qishmaydi, kitob o'qimaydi. Ko'p avtorlarni so'raymiz, biz mualliflarni so'raymiz. Qaysi muallif qaysini yozgan, mualliflarni da bilishmaydi-da. Bunga nima sabab? Bunga sabab u qaysi jasorat bilan kelyapti universitet eshigini ochib? Men nazarimda u jasorat qilgani kelmayapti, o'zini shunchaki tavakkalga tashlashga kelyapti. O'tsam o'tdim, o'tmasam mayli ketaveraman, o'g'irlim. Tavakkalchilik bilan kelishadi. Yengil qarashadi. Demak, ular kasbga muhabbat bilan kelmayapti. Mana shu kitob, o'sha hozirgi savolingizga mana shu kitobda javob bor. Javoblar bor. Bor. Bu kitobingiz qachon yozildi? Istaklar kundaligi. 2020-yil. 20-yilda chiqdi. Bunga ancha harakat qilgansiz? Endi oldin bizga kichkina yoshligimizda Insta yozinglar, yozinglar deyishardi. Nima, voy, nimani yozaman? Nimani yozganim kim o'qiydi deb o'ylardim-da. Keyinchi yillar o'tgan sari tajriba o'zi yig'ilib kimgadir aytishingiz kerak bo'lib qolar ekanda. Yozishingiz shartga o'xshab qolar ekanda. Majbur bo'lasiz. Majbur bo'ldim, chunki shuncha narsani, shuncha hayotiy tajribani o'zim bilan olib ketishim bu to'g'ri emas. Qoldirish kerak. Yozish kerak. Mana shu narsalarga bu birinchisi, ikkinchisi yaqinda chiqadi yana xudo xolisa. Ko'paysin. Rahmat. Uzilmasin. Munavvar opa, kitoblar haqida gaplashdik. Sizni o'zi umuman bugungi kuningizgacha takror o'qiydigan kitoblaringiz bormi? Bor. Qaysi asarlar? Men ko'proq Balzakni o'qiyman. Nima uchun? Chunki Balzakda insoniy komediyalar degan sikl asari bor. O'shanda insonlarni o'sha psixologiyasi, xayolingizga kelmagan bir xarakterlar to'qnashuvlarini ochadi-da. U men uchun har safar yangilikdek bo'lib tuyulaveradi. Komediya janrida ishlash, ijod qilish sizga yoqadi. Lekin bir intervyuda aytib o'tgansiz, sizni har qanday vaziyat, har qanday kulgili narsa kuldira olmaydi. Xuddi shu singari sizni yig'latish ham qiyinmi? Ishonsiz, yig'lashim ham qiyin. Yig'lashim ham qiyin, chunki men aytayapman, shunaqa vaziyatlarda men ko'pincha faqat muammoni hal qilish bilan, o'ylanish bilan ovora bo'laman. Yig'lashga, haligi hissiyotga yo'lini shunda bo'g'ib qo'yamanda. Shuning uchun yig'lash chiqmaydi mandan. Yig'lab ko'p yig'lolmayman, keyin sal narsaga ham yig'lolmayman. Oxirgi marta yig'laganingizni eslay olasizmi? Voy. Qachon yig'ladingiz? Oxirgi marta sizni nima yig'latdi? Men eslolmayman-da. Ana, o'zi. Bu baxtmi? Yo'q. Baxt emasmi? Men nazarimda meni ko'nglim juda qattiq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Mana shu ko'ngil o'z-o'zidan qattiq bo'lmaydi-da. Bunga sabab bo'ladi. Sabablar bo'ladi. Balkim. Nimaki balkim deyapsiz, nega ochiqchasiga aytgingiz kelmayapti? Chunki ba'zi narsalar bor, uni ochiqchasiga ayta olmaysiz. Ayta olmaysiz. Shuni o'zingizdan o'tadi, o'zingiz bilasiz, o'zingiz bilan ketadi. Shuni o'zi yetarli.
Shu o'zi javob bo'ldi. Rahmat javob uchun. Shu o'rinda yana bir savolni beraman. Bir intervyuda aytib o'tgansiz, eslatib o'taman. Bugun hayotimiz murakkablashib ketyapti dedingizda. Nima murakkab siz uchun bugun? Nima aynan nima murakkab? Insoniy munosabatlar. Aa. Oldin hozir ham gapirishadi, baribir e'tibor qilmay ilojisi yo'q. Oqibat, mehr oqibat. Bir-birizga bo'lgan munosabat, qo'shningizga, qarindoshingizga bo'lgan munosabatlar hammasi ana o'sha munosabatlarga bo'lgan insonning o'zini qarashi. Shuning uchun bu narsalar hozir juda ham avjida. O'zini qarashida qolib ketishi qo'rqinchlimi, murakkabmi? Murakkabda o'sha. O'zini fikrida? O'zini fikrida qolib ketadi, uni yengib bo'lmaydi. Haqiqat qolib ketadi. Qolib ketadi. Bu nima? Bu nafsmi bu? Bu aqllilikmi? Bu nima bu? Aqlsizlikmi? Bu nima deb tushunsa bo'ladi? Yo'q, aqlsizlik emas. Men o'ylaymanki, o'sha odamlar shunaqa paytda o'sha vaziyatdagi o'zini tutgan o'rnini, maqsadini, mavqesini o'ylaydi. Manfaat. Manfaatini o'ylaydi o'sha paytda. Boshqasini, o'sha partnyorini o'ylamaydi hech. Demak, bugun bu hayot yo'llarida insonlar bir-birlarini tushuna olmayapti-da. Kamdan kam tushunishyapti, juda ham kamdan kam tushunishadi, bor tushunadiganlar ham yuvoshlari bor, lekin kamayib ketyapti deb borgan sari. Bu narsa yaxshilikka olib kelmaydi. Mana masalan, chet elga borsangiz bilasiz, chet elliklar bir-biri bilan munosabatlarini ko'rib, hayron qolib qaytaverasiz-da. Lekin biz hayron qolib qaytardik-ki, chunki bizda unaqa emas edi. Ana endi biz ham o'shalarga yaqinlashib boryapmiz deb o'ylayman. Shu o'rinda bir savol beraman. Sharq ayollarining baxtini siz qanday tasavvur qilasiz? Sharq ayollarining baxti o'sha oilasi bilan birga bo'lishda, oilalarni chizgan chizgidan chizib chiqmaslikda. Hozir ming afsuski qizlarimiz, ayollarimiz erkaklarga teng-teng bo'lib ketdi-da. Teng-teng bo'lishdi hozir. Juda kamdan kam ayol ekanligini unutyapti. Ayol ekanligi esdan chiqib. Nima sabab? Erkaklar unutishga majbur qilyaptimi yoki ayollarni o'ziga bog'liqmi bu narsa? Yo'q, ayollar o'zi kuchayapti. Aa. Ustun bo'laman deyapti. O'zi kuchayapti. Qarang. Rahmatli Rixsuv aka. Muhammadjonim. Pesa yozardilar, menga olib kelardilar. Mana bir qo'yin siz shuni deb. Ha, ha. Keyin bir kun bitta pesa yozib keldilar. O'sha pesada shunaqa oilani ko'rsatganlarki, oilaga yangi kelin tushadi-da. O'sha yangi kelin oilada kim, nima desa, hamma narsaga xo'p deydi. Hamma narsani joy-joyiga qo'yadi. Urushsa ham kechirasiz, xo'p bo'ladi deb yig'lab turaveradi. U hayotda bo'lmaydigan narsa. Mana qarang, shuni siz men aytdim Rasvoyga. Bu hozir bunaqa odam yo'q-ku. Bunaqa hozir ayol yo'q-ku, biz topolmaymiz. Bo'lmagan. Yo'q dedilar, siz shuni qo'yingda, shu o'zbek ayollari shunaqa bo'lishi kerak deyishimiz kerak deyapti. Voy, ularning maqsadi shu. Ha. Ularning qarashi shu. G'oyalari shu. Chunki o'zbek ayollari mana shunaqa erkaklashib ketayotganligi uchun ular shu asarni yozgan. Yo'q, endi hamma narsaning o'zini darajasi bor. Shuni kiyim aytdim Rixsuv aka, siz mendan xafa bo'lmang, men buni qo'ya olmayman dedim. Chunki dedim, deb narsani bossang, vaqti joyli narsani dedim. Bu ayol-ku, inson-ku bu. Baribir o'zini fikri bo'lish kerak. Albatta. O'zini munosabati bo'lish kerak. Sharq ayolida bo'lish kerak emas. Yo'q, yo'q. Ayol farzandlarni kim tarbiyalaydi? Ana o'sha shunaqa tarbiyalash kerak ekan shu. Yo'q, jim turibmi? Namuna bo'lish kerak ekan shunaqa. O'zbek ayolini, sharqona ayolni namunasi ekan. Jim turib tarbiya qilish mumkin emas-ku. Mumkin emas. Mana qarangki, hozir shunaqa deb o'ylaymiz-da. O'zi aslida aslidachi? Aslida ba'zi bir o'sha chetdagi masalan, erkaklarni sharqdagi erkaklarni ham xayolida, demak, o'z sharq ayoli shunday bo'lish kerak. Unaqa bo'lish kerak emas o'zi. Chunki hozir unaqa zamon hozir erkak ham teng, ayol ham, u paytlarda ayollarning mavqei boshqacha edi.
Munavvar opa, rejissyor va aktyor o'rtasidagi erkinlikning darajasi qay darajada bo'lishi kerak? Endi bu chi rejissyor individualligiga bog'liq bo'ladi. Rejissyor qanchalik bari keng bo'lsa, aktyorlardan tushunib, aktyorlarni har bittasini xarakterini yaxshi biladi, o'shanga qarab masalan repetitsiya qilsa, tandem yaxshi chiqish mumkin. Endi ba'zi bir rejissyorlarimiz har xil bir-biriga o'xshamagan-ku. Boshqalar sal tajangroq bo'ladi, chiqara olmasa chiqara olmading deb baqir chaqir ham bo'lishi mumkin. Masalan, men shunaqa baqir chaqirlarni uncha yoqtirmayman. Yo'q. Men erkinlikka qo'yib beraman. O'zlariga. O'zlariga repetitsiya jarayonida keyin o'zlari bilmagan holda jarayonda ular olib keladi, jon-jon deb o'zlari erkinlikni yaxshi ko'rishadi, xohlaganini qiladi. Keyin sekin ha juda yaxshi deymiz, bitta-bitta sekin olib tashlaymiz. Mana uni olib tashlang, mana uni qilmang. Keyin olib kelinadi o'sha maqsadga to'g'ri. Buning uchun men o'ylaymanki, aktyorga oldin erkinlik berish kerak. U nimaga qodir? Ana undan keyin uni o'zingiz yo'lingizga solib, keyin o'sha spektakl g'oyasiga olib kelasiz. Munavvar opa, oddiy ayol uchun erkinlik baxtmi, baxtsizlikmi? Voy, buchi har bitta ayolni individual o'ziga bog'liq. O'ziga bog'liq, ba'zi nuqtai nazariga bog'liq. Men ikkita qizim bor-da. Bittasiga baqir urushib, "Meni qilmabsan-da, senga aytib ketuvdim, nimaga qilmading?" bo'ldi, "Men senga kasas qilib urush janjal qilsangiz, qo'rqadi-da." Yoshligidan shunaqa edi. "Ha, men sen bu pas pirlatib qirib tashlaydi." Ikkinchisiga unga yaxshi gapirib, aldab-suldab, "Meni ishingni qilib beraman, undoq qilib beraman, undoq qilib beraman." Aldab-suldasiz, u ish qilardi. Urushib bersangiz-chi? Urushib bersang, o'qimasin, vobshe, ana oling o'z qilib oling deb ketib qolardi. Mana ko'ryapsizmi, ikki xil ayolda ham o'sha o'zlari sababchi bo'lishadi, o'zini xarakteriga bog'liq bo'ladi. Siz uni xarakteridan kelib chiqib muomala qilishingiz kerak bo'ladi. Munavvar opa, rahmat haqiqatlaringiz uchun. Shu o'rinda yana bir gapingizni eslatib o'taman. Ya'ni ko'p shu gapni takrorlab duo qilar ekansiz. Dushmanlarning ko'zi ko'r bo'lsin, quloqi kar bo'lsin, yuzimiz yorug' bo'lsin deb. Albatta, bu ramziy ma'noda to'g'ridan-to'g'ri tushunish kerak emas. O'zi aslida insonlarni dushmani kim? Dushman kim o'zi? Aslida dushmani o'zi. Insonning o'zi. O'zi. Siz o'zingizga ko'p dushmanlik qilganmisiz? O'ziga o'zi dushman. Nimaga? Chunki ko'yni sezib turadi-chi, bitta ishni qilmaslik kerak bo'ladi-da, lekin baribir qiladi-da. O'sha qilgandan keyin, lekin uni keyin o'tib ketib, xatosini tushunib bo'lgandan keyin uni bartaraf qilmoqchi bo'ladi. Ba'zida ilojini qiladi, ba'zida qila olmaydi. Shuning uchun o'ylaymanki, buning uchun nima qilish kerak? O'sha yana o'ylovga qaytamiz-da. O'ylov ko'p narsani hal qiladi-da. O'ylov bilan bekorgachmi 7 o'lcha bir kes. 7 o'lchash kerak. 7 o'lchasiz, keyin adashmaysiz. Xato ham qilmaysiz, dushmanlik ham qilmaysiz o'zingizga o'zingiz. Men ko'p holatda bo'ladi. O'zim ham shunaqa ba'zi shuni qilmasligim kerak edi-da. Shuni qildim-da deb ko'yingiz xijir bo'ladi, o'sha narsa albatta bo'ladi. Shu bekor qildim deyman-da. Mana shunaqa paytlar bo'ladi odamda. Shuning uchun bunda faqat inson o'ylov bilan yaxshilik bilan hal qilish kerak. Dushman o'zi. Munavvar opa, har bitta yoshni, har bitta vaqtni o'zini qaysidir ma'noda nisbiy bo'lsa ham haqiqatlari bo'ladi-da. Bugun hayotingizni haqiqati nima? Va o'sha haqiqatni topdim, bildim deb o'ylaysizmi? Haqiqatni topganingiz bilan yana kelib chiqaveradi u. U davomiy bo'ladi. Lekin haqiqatingiz shunday bo'lishi mumkin. Men bor albatta o'zim haqiqatim. Eng birinchi men o'zimga agar xiyonat qilmasam, demak men haqiqatim har doim g'olib chiqadi. Sizga rahmat samimiy suhbatingiz uchun. Bilasiz, bizda tezkor savollar bor, imkon qadar tez aniq qisqa javob berishga harakat qilasiz. Xo'p, vaqt nima siz uchun? Vaqt men uchun hayot. Nimani izlayapsiz? Haqiqatni. Nimaga kech qoldim deb o'ylaysiz? Ijodda hali ko'p narsa qilishim kerak. Ijodga kech qoldim. Tiriklik. Umr. Farzand. Hayot baxti. Asosiy vazifangiz.
asosiy vazifam onalik. Eng yaxshi aktyor yoki aktrisa? O'zimizda, O'zbekistonda. Otini aytaymi? Xursand bo'lishsin. Shu masala menga qiyinroqdi. Qiyinmi? Demak, bizda ko'pmi? Birinchidan ko'p, ko'p ham bor, lekin uni aytsangiz u xafa bo'ladi, buni aytsangiz bu xafa bo'ladi. Bular ko'pchilik. Bir kishini tan olgansiz-ku. To'g'rimi? Rus aktyorlari bor. Ha. Kim? Smaktunovskiy. Ha. Tushunarli. Rahmat sizga. O'zimiznikini aytmadingiz baribir. Shu o'rinda ko'rsatuvimizning an'anaviy savollari bor, bilasiz. Bu hayotning asl ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Havorang. Havorang. Moviy rang. Nima uchun? Chunki moviy rang bu o'ylab qarasangiz sokinlik beradi. Aha. Men dam olaman. Ko'p masalan kiyimlarim ham harakat qilaman moviy rang bo'lishga. Moviy rang bu hayotga umid uyg'otadi, men nazarimda. Moviy rang bu kelajakka yetkazib boruvchi moviy rang. Uning ichida bir g'ubori yo'q. Shuning uchun men moviy rangni yaxshi ko'raman. Yana bitta rang? Yashil. Yashil. Yashil nima uchun? Tiriklikmi? Yashil birinchidan tiriklik. Ikkinchidan yashil bu hayotni borligini bildirib turadigan, hayotga muhabbat uyg'otadigan bir tabiat ko'magi. Go'zal, go'zal izoh. Shu o'rinda yana bir an'anaviy savolimiz, xabaringiz bor, bu hayotning manzarasini, hayot suratini nimadadir chizish kerak bo'lsa, siz hayot suratini nimada chizgan bo'lardingiz? Nimada tasvirlagan bo'lardingiz? Men tasavvurimda hayot bir dumaloq. Uni odamlar ichida hammasi to'la odamlar. Tashqarisida suvlar, daraxtlar. Yashil manba. Endi o'sha dumaloq aytaylik. Eshigi bor globus. Xo'p. O'sha eshigi bor globusga kirib ketadi, undan chiqish qanaqa? Yo'li qanaqa? Yo'li qanaqa? Qanday chiqadi? Nima bilan chiqadi u? O'zidan qoniqib chiqyaptimi? Yoki o'zidan qoniqmasdan chiqyaptimi? Qay ahvolda chiqyaptimi? Mana shu narsalar juda muhim narsa mening nazarimda hayotda. Chiqishi, chiqishi ahamiyatli. Chiqishi albatta. Go'zal izoh, go'zal falsafa. Hozir imkon qadar chizib berishga harakat qilasiz. Agar anglay olsak, har nafasimiz baxtdir. Umr azizlar, bizda. Bugungacha shu, yana hayot va xayol yo'llarida ko'rishguncha.